Bizda albatta o'g'il farzand tug'ilsa, boya aytib o'tganingizdek, bu juda ham katta yutuq hisoblanadi. Qiz farzandi ko'p bo'lsa, voy, yana o'g'il tug'ishim kerak deb niyat qilib yuradi oila. Aynan shu eko yordamida bizda ehtimol bor. Jinsini tanlash, qiz yoki o'g'il embrionni tanlab bachadonga ekish. Bu degani emas, 100% bu ayol homilador bo'ladi yoki tug'adi deb avvalambor Alloh u ayolga hattoki ikkita o'g'il qo'ysangiz ham homilador bo'lmagan holatlar ham bo'ladi avvalambor Allohdan. Lekin dinimiz tomonidan aynan shu embrionlarni jinsini aniqlab va shu juftlikka qo'yish ruxsat berilganmi yoki yo'qmi? Xo'p. Ushbu holatga dinimiz shunaqa munosabat qiladiki, o'sha ayol boshqa bir jinsdagi farzandni ko'rsa zarar bo'ladigan bo'lsa, sog'lig'iga yoki joniga yoki o'ziga tanasiga zarar bo'ladigan bo'lsa, xavf bo'ladigan bo'lsa, halokat xavf bo'ladigan bo'lsa, o'shanda tanlab qo'yishi mumkin. Yoki undan boshqa farzandni qo'yishning iloji bo'lmasa, shunda tanlab turib o'g'il yoki qiz deb qo'yish mumkin, harakat qilish mumkin. Lekin farzand, qiz farzandi ko'payib ketganligi uchun o'g'il farzandga harakat qilaman deb qilsa, o'g'il ko'payib ketganligi uchun qiz deb qiladigan bo'lsa, unga shariat ruxsat bermaydi. Bermaydimi? Bermaydi, yo'q. Misol 5ta qizlar bor, o'g'il ko'rish, farzand ko'rish niyatlari bor. Shunda din tomonidan ruxsat yo'q. Ruxsat yo'q. Sun'iy ravishda uni o'g'il qilishga harakat qilishga ruxsat yo'q. Ruxsat. Faqat illo masalan qiz farzandni uni homila qiz farzand bo'ladigan bo'lsa, unga zarar bo'ladigan holatlarda o'g'il farzandni sun'iy urug'lantirishga ruxsat beriladi, shunday qilishga. Ha, to'g'ri, bunaqa genetik kasalliklarimiz ham bo'ladi. Ya'ni misol jins bilan bog'langan o'g'il farzand tug'iladigan bo'lsa, misol qiz farzand tug'iladigan bo'lsa, qanaqadir kasallik bilan tug'ilish ehtimoli bor. O'g'il bo'ladigan bo'lsa, sog'lom tug'ilish ehtimoli bor. Shunaqa paytda jinsini aniqlash ehtimolimiz bor.